Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Bugun Nurlidiyor mahallasida uychi tajribasiga asosan o'tkazilayotgan uchrashuvni ochib deb, tadbirkorlar uchrashuvini ochib deb e'lon qilamiz. Men Agrobank Termiz filialidan Sulton Samandar bo'laman. Agrobankdan mahallani tadbirkorligini rivojlantirish uchun bankdan xodimlar biriktirilgan, o'rganib chiqib bizga sizlarda ishlamaydigan xodimlarga kirit berilyapti Agrobankdan işte. O'zini o'zi band qilgan. Ikkita turda kiritimiz bor. Birinchisi biznesga ko'mak, ya'ni 17 milliongacha 4 yilga o'zini o'zi band qilgan xodimga 4 yilga 6 oy imtiyoz davri bilan 25% dan uni plastiga tashlab beramiz. 17 milliongacha. Sug'urta bilan ta'minot. İkincisi mahalla loyiha degan paketimiz var. Mahalla loyihasi 50 milliongacha. Bu ham plastikka tashlab beriladi 25% dan, faqat unga kafillik so'raladi. Iloji boricha ko'proq kafilligi yaxshi bo'lsa 50 milliongacha beriladi. Ikki turda endi kafillikni bu kafillik o'zayotgan odamning oyligiga qanchagacha bo'lishi kerak? Endi 6-7 million bo'lsa, krediti bo'lmasa 50 million beradi. Oluvchi ishlamaslik kerak. Ishlamaydigan fuqaro bo'lishi kerak, kafil ishlaydigan bo'lishi kerak. Unga 50 milliongacha beradi. 17 milliongacha ishlamaydigan o'ziga sug'urta bilan beramiz. Men qo'shmoq istardim. Mahallada kredit masalasi bo'yicha murojaat qildim. 50 million kredit. Uyimga issiqxona tashkillashtirmoqchiman. 2,5 sotixga mo'ljallab. O'sha kredit issiqxonani tashkillashtirishga yetarlicha tajribam bor. Uyda dehqonchilik bilan shug'ullanaman. Faqat menga issiqxona kerak. O'sha kredit tajribasi. O'zingiz qurib olasiz? Ha, o'zim qurib olaman. Hozir yo'qmi issiqxonangiz? Yo'q, hozir yo'q. Hozir yo'q. Bo'ldi, bizda ham biriktirilgan bank xodimlarimiz bor, o'zimizda agentimiz va mahalla banklari bor. Borib o'rganib chiqadi. Haqiqatan ham sizda sharoitingizni ko'rib, haqiqatan shu issiqxona tashkil etmoqchi bo'lsangiz, o'rganib chiqib ijobiy xalaqit beramiz. Keladigan bilan so'rasak, bu issiqxonasi borlar ham bu расширение qilishga, kengaytirish bo'yicha ham bu ariza bersa bo'ladimi yo'qmi? Mayli, 17 milliongacha shunga beramiz. 17 million kengaytirishga yetmaydi. Masalan, men hozir joyim 4 chiqibdi, pastda 4,5 so'z joyim borda. Bo'sh turibdi. Bo'sh, Bo'lsa, agar yana bo'sh so'z qurganman o'zim. Shuni kengaytirmoqchiman-da. O'shanga 50 milliongacha beramiz, undan bo'ladi. Qiladigan bo'lsangiz, siz ishlaydigan bo'lsangiz, muammo yo'q. Rahmat sizdan hammalaringizni vaqtlaringizni ayamasdan shu yerga kelib qatnashganlaringiz uchun. Agar kimdan-kim yana qo'shimcha savollar bo'lsa, bemalol yozib olamiz, borib o'rganib tashkillashtirib beramiz.